Assalomu alaykum hammaga. Hozirligi mizga yanada funksiyasini ko'rsatib beraman. Bunday seismodatchik degan sensori bor. Bu nima ishni bajaradi? Hozir ko'rsatib beraman. Bu mashinaga kimdir tegib ketsa, tebranish bo'lsa, ya'ni sal tebranish bo'lsa, bu yerda ikkita urvingi bor, buni ikkita sensori bor. Birinchi urvingi, mana bu ikkinchi urvingi. Birinchi urvingda sal qimirlab ketsa, pejerga signal beradi, mana bu bolg'ochani rasmi chiqib, mashinaga kimdir tegyapti degan signalni sabshenani beradi. Mana bu ikkinchisi. İkincisiga qattiqroq tebranish bo'ladigan bo'lsa, bunda signalizatsiya ishlab ketadi, deydi 15 sekund, 10 sekund ishlab ketadi. Va mana bu pultga ham signal beradi, telefon qiladi. Mana bu yerdan bolg'ochani rasmi ham chiqadi. Hozir ishlatib ko'ramiz. Mana bu buriganlari o'shanga qarab, o'ziga qarab to'g'irlab olasiz. Minimum, maksimum sonlari ham bor. Men maksimumga qo'yib qo'yaman, o'shanda mashinani hamma joyida sal normalroq ishlaydi. Atak bu chustutul, bitta chustutul mashinaga kamlik qiladi, chunki balonni ichib ketsangiz ham chumcha sezmay qolishi mumkin. O'shaning uchun maksimumga qo'yib qo'yishingiz kerak ikkalasini ham. Hozir ishlatib ko'ramiz. Kattasi ishlayapti, hozir qattiq qimirlab ketyapti-da. Hozir kichkinasini ishlatamiz. Mana. To'rtta sirena chalib, bunaqa pejerga signal beradi. Bolg'ochani rasmi chiqmaydi lekin. Endi kattasi mana. Kattasi. Ishlashi shunaqa bo'ladi. Endi buni o'chirib yoqsangiz ham bo'ladi. O'chirib yoqish uchun bir bilan o'chib bosib turasiz 2 sekund. Bo'ldi mana. Bolg'ochani rasmiga mana zapret turibdi. Bo'ldi, bu endi ishlamaydi. Buni ikkinchisi ham, birinchisi ham umuman. Endi buni yoqish uchun mana yana bir bilan uchib bosib turiladi. Xo'p. Bo'ldi mana. Yo'q bo'ldi. Xuddi shu holatda seismodatchikni ishlatib yoqib ko'rishingiz mumkin. Shu bilan video tugadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.